Hurmatli obunachilarimiz, mana kimga kerak bo'lsa darvozalarimiz. Mana shunday darvozalarimiz bor. Kvadrati 750 mingdan O'zbekiston bo'ylab qilamiz. Mana reshotkalarimiz bor. Reshotkalarimiz kvadrati 500 mingdan boshlanib ketaveradi, 1,5 milliongacha bor. Kimga qanaqa kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Mana yangi stildagi high-tech reshotkalarimiz. Bu Toshkent shaharga qilinyapti. Kim xohlasa qilaveramiz. Bu mana yana yangi дом larni oldiga, eski дом larni oldiga uzun.